Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan xudo xolisi yakshanba kuni chiroyli qilib, xo'p, sizlarga bu qismga Lacetti'lardan, Cobalt'lar, xo'p, Nexit'lar, Nexit'lar har xil qilib bu qismga chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Nechi edi, Jahon aka yili buni? 11. 2011-yil, klassikasi-chi? Akkumulyatorni nima yorilganini kislota mana sachiraganman. Sachiragani ham bor. Mashina o'ziga sep qo'ygan, radnoy kirilar. Mashina o'ziga sachilgan. Orqa kirilarda petno bor. Orqa kirilarda petno bor. Qancha yurgan bu? 400 ming teparog'i. 400 ming teparog'i. Motori joyda? Xo'p, Tesla monitor. Bu yomon tushibdi lekin-chi, rul holatimiz, barlari chexolpolik. Görüşüyle mümkün. Diske balonları. Motor halatımız. Rasgut yodu işi yaptı. Kendisini. ABS akümülatör halatımız. Çakları, çaşkaları, joyda. Çikol polikleri. Ana bu tomondan görünüşleri. Xo'p, zapaskalari bor. Shunga qilingan damkirat, balon kluch, gazi 100 talik. Arqalari joyida. Tesla monitor. Qancha deymiz bu narxini? 9000 kami bor, bank yo'llari bilan ham gaplasha olamiz. 9000 dollar kami bor, bank orqali kelishamiz. Xo'p, barterchi? Barter yo'q. Barterga yo'q. Mustang uzdan desa, klientlarimiz. Agar kelishib olsak, GAI'ni nomer texpasport to'lovini qilib beramiz, Mustang uzdan desa. Bo'laveradi. Nomeringiz aka? 99. 99 080 9039. 9039. Bugun bermaganingiz bo'lmadimi bunisini? Yo'q, juma kuni bermaganim bo'ldi. Qancha? 82,5. 82,5 ga bermadingiz. Bozoringiz bersin. Bu yosmay qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynidachasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, Cobalt'lar qatoridamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 2-chi pozitsiya. Xo'p, mashinada petnosi bormi? Mana. Mashinada petno bor. Xo'p, balonlarimiz holatda. Yurgani qancha buni? 312 ming yurgan. 312 ming kilometr yurgan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. 2013 mexanika korobka, chexol pollik. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Xo'p, magnitofon. Stoka, patolog holatlari. Motor holatimiz, kondisioner, gazi bor, akkumulyator holati mana. Nechi ekan? 13 ekan aka. Nechi ekan? 9200 dollar kami bor. Yo'g'on, nechta bir tomon qo'y. Qaysi biri? Osti bor. Bo'ldi, olib qo'yaman. Xo'p, o'tam. Gazi 90 talik. Ha, ko'rib qo'yaylik. Hoppa. Zapaskalari, damkiratlari bor ekan. Arz olib qoladi, to'g'ri. Nima dedingiz? Nima? Hali ancha bor, boshlig'i. Qancha narxi? Magazinga so'rayman, 9200. 9200 kami bor. Bu bank orqali kelishamiz-a bunga? Xo'p.
Telefon numarı bunga aka? 99. 99lik. 80 080 90 39. 90 39 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar, kelishtirib yo'lda qilib xudo xolisa beriladi. Mashina Andijondagi, shu yerda bitadi dokumentlari kelishtiriladi. Lasetti diskvozlariga, xo'p, 2012-yil ishlab chiqarilgan avtomatik robka luki bor edi mana. Xo'p, saka diska balonlari ko'rishingiz mumkin. Kraskasichi aka. Kraska toza. 138 000 km yurgan. Xo'p, gazi bordur. Gazlari bor. Ichki salonlarimiz, poliklarimiz. Xo'p. Rul holatimiz mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Pioneer. Magnitofonlar qo'yib bo'lgan yaxshidan. Rasxoti yo'q ha? Toza kraska. Diska balonlarimiz 10 000 kami bor. Motor holatimiz kondisionerlari bor. Balonlarimiz yaxshi ekan. Chexol poliklari qilib bo'lgan, gazi bor ekan. Zapaskalari bor, damkirat bor, balon kluch bor. Qancha deymiz narxini? 10 000 kami bor. Dehqonchilik faqat naqdmi aka? Naqdga. Xo'p, nomeringiz? 99. 99lik. 696. 96. 88. Toza kraska. Bugun bermaganingiz bo'lmadimi? 9 ga naqdga bermayapsiz. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqa olasizlar. Alo. Alo. Toza ekan, shu sapachilarda bor ekan. Yo'q. 2014-yil 48 000 yurgan. Xo'p, Gentramiz mana ko'rishingiz mumkin, yumshoq balon. Kraskasichi? Kraska toza. Rektopka ham yo'q ekan. Xo'p, gazi bordir? Gazi bor. Ilgaga qani buni bitta qo'lda oching. Gazlari bor, kondisionerlari ishlaydi aka. Hamma yo'g'i, kamchiligi yo'q deyishyapti, ishlaydi ekan. 14 jentra. Xo'p, mana balonlarimiz. Yumshoq balon. Ichki salonga keladigan bo'lsak, mexanika barlari polik, rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Buni abezlari bor-a? Hamma yo'g'i bor. Kondisioner, abez, mexanika korobka. Zapaskalari bordur. Qancha deymiz narxini? Zapaskasi tushmadi. 11.5 o'tib beriladi. Opa, gazi bor. Haqiqatda chizig'i bilan turibdi mashina. 11.5 kami bor. Kelishtiramiz. Variant bank, barter. Bankga bo'la olamiz. Bank orqali kelishamiz. Bugun bermaganimiz bo'ldimi naqdga? Bugun 10.5 ming qildi bu odam. 10.5 ga berilmayapti ekan hozirda mana shu jentramiz. Nomeringiz aka? 33 lik. 984. 984. 0707. 0707. Kingisi ham sizlardanmi? Ha. Necha yil uni? 22. 22 avtomat ha? Xo'p, archa balon. Kraska tozadir? Toza unda. Toza. Rektopka ham yo'q ekan. Mana salon. Xo'p, 4-chi pakalikning gazi bor. A, yurgani qancha buni? 20 000 yuribdi. Qani motorni bir ko'rsataylik. Yaxshi bo'lmasa bo'lmaydimi? 4-chi pakalikning italyanski gazi bor ekan. Kraska top-toza deyishyapti, 20 000 yurgan. Buni abes, hamma yo'g'i bormi? Xo'p, elegant plus ekan. Sidinalari ham siydi ekan.
Arça balonları. Propan ekan bu. Damkirat balon tutuşları joyda. Bozorda almasadigan yo'qmi? Tayyor. Bunisi qancha narxi? 17 ming kami bor. Bank orqali kelishamiz ha buni ham. Diplom orqali kelishamiz. Nomerchi bunga? Chekki bo'lsa chekiga ham bank pullari. Xo'p. Chekka ham. 90 lik. 757 21 21. Bank orqali kelishamiz. I cheki bo'lsa chekka ham barter bor. Ha, bor. Bo'la oladi. Uyi borlar, hovlisi borlar aloqaga chiqa olasizlar ekan. Barterga kelishamiz ekan. Ha, mosh. Xo'p do'stlar, Next 3000 man degan obunachilarimizga. Xo'p, Next 3imiz oq rangda. Yili necha? 20. 20-yilda ishlab chiqarilgan. Mexanikasi bu? 1-pozitsiya. Ha, avtomat karobka. 1-pozitsiyasi. Ha, ha. Assalomu alaykum. Xo'p. Ichki salonlarimiz. Qancha yurgan bu? 107. 107 mi yurgan? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Rahmat, o'zingizdan kechirasizlar. Xo'p. Sizni doim kuzatibdamiz. Gap yo'q. Bo'laveradi aka. Xo'p. Chexol poliklari mana salon qismlari. Mustang. Motor holatimiz mana ko'rishingiz mumkin. Yazi 80 tali, a, propanmi? Propan deydi keldi. Pulti bor. Orqa salon. Qancha deymiz aka narxini? 11.5. 11.5 kami bor. A, variant bank, barter yo'llari bormi? Faqat naqdga. Bugun baho berishdimi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin, naqdga qancha? 1800 bermadi. 1800 dollarga bermayapsiz a? A nomeringiz? 88. 88lik. 990. 990. 0402. 0402 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Next 3, hurmatli obunachilar, chokko rangda. 19 ming yili buni? 18. 18 a? A kraskasichi? Kraskaki orqa kirilovda. Orqa kirilovda bor. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Gazi bordur. Gazi bor aka. 4-chi pakelini? 4-chi pakelini gazi bor. Metanmi? Propanmi? Metan, metan. Metan. Xo'p, sizning holatlaringiz ko'rishingiz mumkin. Bar qo'yilgan. Xo'p. Magnitofonlari. Oldi ochiq ekan. Buni bank orqali kelishamizmi buni? Ko'cha qilinmagan, ukamning nomida. Ukasi nomida? Ha. Yurgani qancha edi? 90 ming. 90 ming yurgan. Bank orqali ham kelishaveramiz, pul yetib qolsa agar. Variantchi? Variantchi. Pul kelishamiz. Kelishamiz a, puliga qarab. 6 oy 1 yilgacha chiqaveradimi? Ko'ramiz, kelishamiz. Kelishamiz a. 80 talim bu? 3 taliga gaz. 90 talik. 90 talik. Zapaska damkirat balon tutuvchilari bor. Qancha deymiz narxini? Narxi 10.5 ming chekamiz. 10.5 kami bor. Kelishtiramiz. Bank orqali kelishamiz. Variantga ham puliga qarab, ha? Kapital yoki hamkor bank bilan kelib, tanga bank ham beryaptikan hozir. Tanga, ha. Bo'laveradi. Variantga ham agar ma'qul kelib qolsa kelishaveramiz. Bugun naqdga bermaganingiz bo'lmadimi? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Nima? Kreditdan kelisha olmadingiz. Ha. 3000 puli bor ekan, u yetmay qoldi. Yetmay qoldi. Xo'p, nomeringiz? Nomerimiz 99lik. 99lik. 019. 019. 67 67. 67 67. Qancha puli borga chiqadi bank orqali? 3.5 mi? 3.5 4 atrofida puli bor odam. 3.5 4 atrofida bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Kobalt ishqibozlariga 2013-yil ishlab chiqarilgan. Bira bu a? Xo'p, yumshoq balonlari. 2 mi, 1 mi? Bufer qo'yib qo'yilgan bunga.
Birdeki. Bu rahatsız ekene ha. Bu koyulgan. Hop. Çihol poliler. Kraskas kandek. Orka kanatta var. Orta mı orka kanatta bu. Hop orka kanatta var ekene. İki iken bu. Lüks ekene. İki. 365 bin yürgen yürgen. Yürgen 365 bin yürgen. Toza. Bir taş orka kanatta kraskası var falan. Bir yanları rahatlı ol. Hop. Gazdan o'tgan yil qo'ygan. Gazdan o'tgan yil qo'yilgan. O'zining nomida. Ha, o'zining nomida. Xolasa kredit ham qilib bera olaman. Xolasa variantga ham bera olaman. Variantga kredit. Hammasiga kelishamiz, ha? Ha. Xudo xolasa, gap yo'q. Pensiyani ham chiqarib olganmi? Ha, oqni chiqardik. Yo'q, qoradi. Mana ichki salon. Ana bu tomondan ko'rinishlari, mash kirilovda bor ekan. Kraskas. Buni narxi qancha? 9.5 ming deyapmiz. 9.5 kami bor. Kami bor. Kelishtiramiz, xudo xolasa. Variant bank barter kelishamiz. Variant o'zimizga chiqaradi. 4.000, 5.000 pul bo'lsa, yerga qarab kelishamiz. Bitta kelishamiz, ash pulga kelishib bera olamiz. Bank desa nomiga 300 ming bera olamiz bankka. Bank orqali, ha? Nomeringiz bunga. 97lik. 97lik. 060 060 7797 7797 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2-miz qora rangda. 1.6 bu yo sonsmi? 1.6 motor. Xo'p, qora rangdagi Nexia 2-miz. Polni kraska. Polni kraska? Qaysi kanal bu? Mustang Us, oshtog'a. 1.6 motor gazi bor. Oldu arkaları yaxşı mı ki? Ha. Bütünü? Çikol polikleri. 1.5 min pulu borga uzge. Zuvarışke. 6 ay 1 yıl geçe. 1 yıl geçe. 1 yıl geçe. Olası bank orkali. Kelişamız. Hop, bunu orada. Kalıp taçan. Yüstele geldi. Yo, 75 TL kokuyor. Ha, kiti rahat ki ne? Benim de yürü oluyor, yaş gaz kokuyor. Ha, şun kakılın yana ki. Nakpul yakınca? Nakpul yakınca? Nakpulge 5.000. Nakpulge 5.000? 5.000. Aha. Variant ki abi 1.5 pulu gördü. Hop. Oyunu yüzümüzde kelişer. Kelişer de? Ha, kelişer. Hop, numeriz? 93'lik. 93'lik. 259. 259. 77-74. 77-74 rakamları gel. Oku, çık orası da. Hop. Hürmetli abunatçılar, bana Nexia 2000 hemen diye abunatçılarımız diye. 1.6 motor. Neçi değil? Yıl 2012. Yani. 2012 yılda işlep çıkarılırken. 1.6 balonlarımız yenge. Kiraskası çi? Kiraskaları kanaka? Kiraskaki iki tezoy. Eşit kriloda var, orta ekibine, orta kriloda. Bir tecavide petno var. Bir tecavide petno var. Gazı var üstelik. Gaz var üstelik. Ana çeşkeleri. Butomonları. 12. Kultları yan borakken. Hop, aşinatır kolatımız. Oldu uslu litrleri. Motor hada bu karokke sor. Kaç? Alt yarım çeken var. Kaça yürüyen bu? 219 mi yani? 219 mi yürüptü? Çıkol kanlı bu. Çıkol bu oldu. Altı yanım çeken bu. Bana salon. Gazı üstelik zapaskeleri bordur. Zapaske bu. Zapaskeleri bu. Arkaları yakışı çokları. Kança değil mi bunun arkını? Hadi altı yanım çeken bu. Altı yanım kanlı bu. Geliştiremiz ha? Geliştiremiz. Bank orkali kelishamiz. Bank orkali ham kelishaveramiz. Qancha puli borga chiqyapti bu hozir? Bank orkali bu. 2000. 3000 puli borga chiqadi. To'liq rashid to'lib ketadi. Aha. 3000 puli borga. Xo'p, bank orqali kelishamiz. Xo'p, nomer bunisiga? 93. 93lik. 711. 711. 5515. 5515 raqamlariga aloqaga chiqa olasiz. 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1-miz. Mana ko'rishingiz mumkin oq rangda. Xo'p.
Akkumulyator holatimiz, gazlari bor. Kiraskasi qanday deymiz aka buni? Kiraskasi o'sha tomning pastida kiraska bor. Tomning pastida yo'r berida kiraskasi bor. Xo'p. Chexol poliklari qilingan. Motori yaxshi aka. Xo'p, magnitofonlari. To'r yarim kami bor. Xo'p, 1.5 ming puli borga bank orqali kelishamiz. Variant qachi? Yo'q, bank orqali ya? Bank orqali buni. Xo'p. Nomer bunga? 93lik 259 77 74 raqamlariga aloqaga chiqamiz. 4.5 kami bor, kelishtiramiz ha? Naqdga qanchaga bermayapmiz? 3800 dollarga naqdga berilmayapti ekan, hurmatli obunachilar. Variantga ham bera olamiz. Variantga ham 1.5 2000 pulli borga o'ziga o'zib olishga. Kelishamiz. Xo'p. Xo'p akalar, Nexia qatoridamiz. Nexiamiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qiziqarli aloqaga chiqasizlar. 1.5 ha bu ha? 1.5. Kiraskalari qanaqa? Oldi orqa pechat. Atrofida o'ngi poyga sepib qo'yilgan. Sachib qo'yilgan, kaltagi yo'q. Gazi bor. Ustalik. Motor yaxshi, ostiga zavodlayapti. Chexol poliklari qilib qo'yilgan. Ko'rmadingmi? Qamasmi? 515 ming kilometr yurgan luks mashina. Chexol poliklari qilib qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Motorga keladigan bo'lsak, 1.5 motor, 2007-yil mashina. Chashkalari mana, yozib bor. Oldi ust litrlari. Yaxshi yorilmabdi-ku. Ha. Yorug'i yo'q ekan. Bagajda olsa bo'ladimi ostiga? Bo'laveradi. Narxi necha pul deyapsiz? 4700. O, ochilib ketdi-ku. Xo'p, gazi 100 tali dur-a. Hoppa. Zapaskalari bor, orqalari mana qozonlari. Damkirat, balon kluch. Bu. Joyda xudo xolisa. 4700 dollar kami bor. A, bermaganingiz qancha bo'lyapti bugungi bozor? 43 ga bermayapsiz. Faqat naqdmi? Bank orqali kelishamiz. Nomeringiz? 99lik 607 9342. 9342 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. 33lik 127 127 0024. 0024 raqamlariga aloqaga chiqib olasiz. Qo'rg'on tepaning mashinasi. Bozoringiz bersin. Xo'p.